بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدر دلر كيشة kechroq Yusuf Davron birodarimizni bizga bergan raddiyasiga qarshi raddiya bildirgan edik, biroz cho'zilib ketgani uchun bugunga qoldirgan edik. Bugun ham uyqusi qochgan birodarlarimizga ilmiy suhbat, ya'ni o'sha raddiyaga navbatdagi raddiyani davom ettiramiz. Kecha raddiya masalasida Yusuf Davronning istisno to'g'risidagi gapi esinglarda tursin degan edim. O'shani biroz esimizga qaytadan solish uchun inshaalloh robbil alamin bu suhbatni o'sha joydan boshlaymiz va o'sha birinchi qism suhbatlariga ilmiy raddiyamizni berishni davom ettiramiz. Sizlardan bitta rajo, umidimiz, iltimosimiz suhbat kengroq tarqalishligiga inshaalloh hissanglarni qo'shsanglar. Avvalo tashakkur aytaman. Avvalgi suhbatimiz hozir 6000-7000 dan oshiq odam ko'rganligi va 70 ga yaqin ulashish bo'lganligi va ko'pchilik odamlarga yetib borganligiga hissa qo'shganinglar uchun alohida tashakkur bildiramiz. Suhbatni davomidan davom ettiramiz. Bu suhbatimizni inshaalloh robbil alamin tushunish uchun avvalgi suhbatimizni eshitmaganlar bir eshitib olishliklarini tavsiya qilamiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Kechagi gapdan bir jumlani inshaalloh qaytadan tinglaymiz. Ya'ni nima deyapti? Rozini so'zini lafzma lafz nassi bilan zikr qilmadi, ma'no bilan zikr qildi. Rozi nima deb aytuvdi? Ad-dalailul lafziyya, lafziy dalillar deb aytuvdi. Hujjat emas deydi. Shu lafziy dalilni faqatgina zohir bo'lgan dalillar demadi-da, ma'no bilan naql qilyapgan paytda naqliy dalillarni hammasi deb tushunyapti Turjoniy. Demak, naqliy dalillarni hammasi istisno qilgan yo'q, hujjat emas deyapti. Yo'q, Imom Rozini, Imom Turjoniyni so'zida istisno bor degan odam dalil olib kelsin. Demak, kechagi gap esimizda qaytadan solyapman. Imom Rozi rahimahulloh lafzi dalillar deb tarjima qilyapti o'zi ad-dalailul lafziyya. Mayli deylik, farazan dalillarni o'sha Yusuf Davron tarjima qilib o'ziga moyil qilgan shaklda tushunsak ham lafzi dalillar degan taqdirda ham mutlaq istisnosi yo'q, kitob va sunnatni tushunyapti bular deyapti. Aslida Yusuf Davron o'zi shunaqa tushunyapti. Mavzuning aslida o'ta derin ekanligi, derin bizni o'zbek tilimizda chuqur va keng tafsilotga ehtiyoji borligini qayta ta'kidlashim kerak. Mavzu kalomga tegishli. Mavzu lafziy dalillar, naqliy dalillar, ohot yaqinni ifoda qiladimi, zonniy dalillar qachon yaqinni ifoda qiladi kabi bir qancha istilohlar, jumlalar o'tyapti. Bu jumlalarni usulul fiqhda alohida bayonlari keladi, usulda ham bunga tegishli masalalar alohida o'rganiladi va bularni o'zining asli ta'rifiga, ya'ni to'g'ri ta'rifni bermasdan turib, o'rtadan bir jumlaning yarmidan gapirib turib, mana ko'rdinglarmi, bu joyda xato bor deyish ilmiy makonatga to'g'ri kelmaydi. Yusuf Davron birodarimiz Aynan ilmiy makonatga to'g'ri kelmagan usulni qo'llayapti. Jumlalarning o'rtasidan o'ziga muvofiq deb ko'rgan, bilgan narsasini tashlayapti-da, unga ma'no aytib odamlarga Ash'ariy Maturidiylar adashgan deb taqdim qilyapti. Men ba'zi izlanishlarni qildim. Yusuf Davron bu mavzularni ilmiy ishlari asosida qidirib topgan emas. Chunki aynan Yusuf Davron sira-masira, masalan, Imom Juvayniydan, keyin Imom Roziydan,
Kima keyin İmam Amidiydən, undan keyin İcidən keltirayotgan sırama-sıra navbatma-navbat dalillari bir qancha boshqa risolalarda arab dunyosida, arablarning ichida salafiylar bilan bo'lgan mubohasalarda to'lib yotibdi ekan. Xuddi shu usul. O'shalarni olib, ya'ni men boshida aytgan gapimda yana qaytadan aytyapman. Yusuf Davron Ash'ariy va Maturidiylarning usul kitoblarini o'zlashtirmasdan turib, salafiylik dunyo qarashi bilan ularga muxolif avvaldan xulosa yasab olib, keyin o'sha kitoblardan olma kesak terib, mana shunga ko'ra xato qilgan degan taqdimotni yasayapti. Suhbatning boshida sizlarga ba'zi narsalarni ishora qildim. Suhbatning boshidayoq xolislikni bir tomonga olib qo'yib, ochiq-oydin bular aqidasi adashgan, adashganligi uchun bu masalalardan tashvish qilyapti deb bizga nisbatan, to'g'rirog'i Maturidiy Ash'ariylar aqidasiga nisbatan avvaldan o'zi tayyorgarligini qilib olgan. Avvaldan, boshidan tayyorgarlik qilib olib, aytganki, bular xato qilgan, endi shu xatoni isbotlashim kerak degan dalil qidirish usuliga o'tib ketgan. Va natijada mana Imom Roziyni ad-dalailul lafziya la yufidu al-yaqin degan jumla shu umumiy ma'noda shu yaqinni ifoda qilmaydi lafzi dalillar degan gapini mutlaqo istisnosiz Qur'on va sunnat deyapti dedi. Istisnosiz dedi. Istisnosiz dedi. Istisno nima degani? Illo magaram hamma narsa shunaqayu, lekin mana bu joyda mana bu narsalar istisno, bular mustasno degan jumla yo'q deyapti. Davomini eshitamiz, yo'qmikin, bormikin? Men uchta naql keltirgan bo'lsam, Imom Juvayniy Zavahir degan bo'lsa, qolgan ikkitasi ochiq Qur'on sunnat dalillarini hammasini o'z ichiga oladigan ibora bilan hujjatmas deb aytishdi. Ikkinchi dalil, Zavahir kalimasini ishlatgan paytda ular Qur'on sunnatni hammasiga ishlatadi. Ya'ni o'zlari qat'iy deb da'vo qilgan aqliy dalil muqobilidagi Qur'on sunnat dalillariga ishlatishadi. Bunga ikkinchi dalil, Imom Roziyning yuqoridagi qoidani isbot qilish uchun keltirgan dalili. Roziy lafziy dalillarni e'tiqodiy masalalarda hujjat qilish joiz emas degan so'ziga dalil zikr qiladi. Nima deydi? Dalilda aytadiki, "Ad-dalilul lafziyyu la yufidul yaqin illa inda tayaqquni umurin ashara." Yaqinni ifoda qilish uchun lafziy dalil 10 ta shart topilishi kerak deyapti. 10 ta shart nima? Birinchi sharti ismatu ruvati mufradatil alfaz deyapti. Nima bo'ldi endi? Yusuf Davron birodarim va u kishiga ergashib yurgan ko'r-ko'roni ergashib yurgan birodarlar nima bo'ldi endi? Istisno bor ekan. Haliginda istisno yo'q, mutlaqo istisnosiz zohir deganda kitobi sunnatni hammasini naql qilyapti, ya'ni hammasini nazarda tutyapti deb xulosa yasagan edi Yusuf Davron. Ozgina o'tmasdan, 1 minut o'tmasdan, kecha 12-chi minutda tugatganmiz, 12:55 hozir. 40 sekund o'tmasdan Imom Roziyning o'zlarini istisno zikr qilgan jumlalarni keltirib o'tiribdi. Istisno zikr qilyapti. Imom Roziy demak, zohir dalillar yaqinni ifoda qilmaydi deganda mutlaq kitobi sunnatni aytmayotgan ekan. Ya'ni u kishi Imom Roziy, ya'ni yaqinni ifoda qilmaydi zohir dalillar magaram 10 ta shart bo'lgandagina yaqinni ifoda qiladi degan ekan. 10 ta shart topilsa yaqinni ifoda qilar ekan, ya'ni lafziy dalillar. Kitobi sunnatda shu 10 ta shart topilishligi e'tibori bilan Imom Roziy gapiga istisno ilova qildi. Endi Yusuf Davron birodarim bu qilgan ma'nodagi xiyonat uchun uzr so'raydilarmi? Endi bu masalalarda haqiqatda istisno bor ekan, zohir deganda mutlaq kitobi sunnatni hammasini aytib yuborganligimda xato bor ekan degan e'tirofni tan oladilarmi? Oladilarmi shu e'tirofni?
Endi shu joyda birodarlar, Ash'ariy ulamolari yoki Maturidiy ulamolarining o'zlarini kitoblariga murojaat qilish kerak. Bu gaplar to'g'risida Ash'ariy Maturidiylar lafziy dalillarni mutlaqo yaqinni ifoda qilmaydi, aqidaga lafziy dalillar hujjat sifatida o'tmaydi degan jumlada bil ittifoqmi yoki ularning o'zini ichida ham ixtilof bormi? Degan haqli savol bor. Agar Ash'ariy va Maturidiylarning o'zlarini ichida Imom Roziyning matnini keltiryapti bu kishi. Imom Roziyning gaplariga Ash'ariy Maturidiylar bil ittifoq shu gap Ash'ariylarning gapi deganda edi, Yusuf Davronning qilayotgan ishi insof doirasida bo'lardi. Agar ularda ixtilof bo'lsa-chi, Maturidiylar yoki Ash'ariylar, ko'proq Ash'ariylar haqida gap ketyapti, chunki Ash'ariylarning imkoniyatlari kengroq, ya'ni ixtilof chiqarishlikka, salafga qarshi deyishlikka. Maturidiylar haqida hali bitta ham dalil keltirgani yo'q. Lekin birodarlar, Ash'ariylarning o'zlarida ham ixtilof bor bu masalada. Lafziy dalillar yaqinni ifoda qiladimi deganda 3ta mazhab bor. Lafziy dalillar yaqinni ifoda qiladimi? Bu nima degani? Lafziy dalillarni aqida matnlariga hujjat qilib ola bilamizmi deganda 3ta mazhab bor. Birinchi mazhab yaqinni ifoda qiladi deydi. Biz kitobini o'qiymiz. Bahrul Muhit fi Usulil Fiqh degan kitob bor. Imom Zarkashiyning kitoblari. Imom Zarkashiy 6-7, 7-8 asrda yashab o'tgan Shofi'iy, Ash'ariy ulamolardan. Usuliy ulamolardan. Bu kishi o'sha Bahrul Muhit fi Usulil Fiqh kitoblarini 38 betida aytadilar. واختلفوا في الدلائل اللفظية هل تفيد القطع على ثلاثة مذاهب أشعريلر متكلملر يعني كلام علمالر يوكي فقه علمالر خم بطة أمومي معناه دايت يبتلر لفظي دلالتلر يقن إفادة قلدم ديگن ده 3 مذهب كي بولنشك أحدها برينس نعم Ha, yaqinni ifoda qiladi degan birinchi mazhab bor Ash'ariylarda. Nimaga? Yusuf Davron Ash'ariylarni tanqid qilar ekan, Ash'ariylarning bu mazhablari to'g'risida bu qarashlarini keltirmaydi. Nimaga kerak emas? Ko'rib bilib turib buni keltirmaydi. Nima uchun kerak emas? Chunki Ash'ariylarni adashganga chiqarish kerak-ku. Shuning uchun insof doirasidagi ilmiy makonatni bir chekkaga surib, o'zi atrofidagi odamlarga kitob ko'rish imkoniyati yo'q degan tasavvur bilan ularga shu gapni gapiryapti. Hakahul Asfihani fi sharhil mahsul anil mu'tazilati va an aksari ashabina, ya'ni ash'ariylardan. Bu gapda mu'tazilalar ham ash'ariylar bilan muvofiq ekan. Shu joyda bir narsani aytib ketaylik. Bundan keyin ham bu jumla keladi. Mu'tazilalar deganda 100% qop qora narsa tushunilmaydi. Mu'tazilalar deganda 100% adashgan, botqoqqa botgan, g'irt kofir odamlar tushunilmaydi. Ularning ba'zi masalalarda muvofiqatlari bor bizga, muvofiq keladigan jihatlari bor. Aksar masalalarda bizga qarshi jihatlari bor. Bu masalalarda, ya'ni alfozlar, lafziy dalillar yaqinni ifoda qiladi deganda mu'tazilalarning bir guruhi yaqinni ifoda qiladi derkan, bu jumla yaqinni ifoda qilish masalasi aqldan naql ustun turadi degan ma'noda ash'ariylar bilan, ya'ni mu'tazilalar ash'ariylarga muvofiq ekan ba'zi guruhlari. Shu o'rinda ana mu'tazila bilan ash'ariy bitta bo'lib qoldi deyilmaydi. Masalan deylik, buni men soddaroq tushuntiraman. Mu'tazilalar namozni 5 vaqt namozni farz deb biladi. Bu masalada ular salaf ahli hadis ulamolar bilan salaf ummat bilan muvofiq keladi desam, salafga bu qadih bo'lmaydi, tanqid hisoblanmaydi. Bu masalalarda muvofiq kelishi mumkin, kela bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Xuddi shunsingari. Mu'tazilalarning bir jamoasi ham lafziy dalolatlarni yaqinni ifoda qiladi derkan.
Buni nimagadir Yusuf Davron birodari biz bekitib ketgan ekan. Ikkinchi toifa annahu annaha la tufid. Lafziy dalolatlar yaqinni ifoda qilmaydi deyishgan ekan. Uchinchi jamoat bor. Uchinchi jamoat yaqinni ifoda qiladi 10 ta shart bilan deydi. Bu shartni Imom Roziy hozir bu Yusuf Davron aytayotgan masalalarni keltirgan. Imom Qurtubiy mana bu 10 ta shart haqida o'zlarini usullarida alohida sharh keltirganlar. Imom Qurtubiy rahimahulloh Ash'ari mazhabi mufassirlaridan u kishi Imom Roziyning gaplarini muvofiq kelishlik jihatlarini aytganlar. Demak, Ash'arilar hammasi xo'p, bismillahirrohmanirrohim, birodarlar, bizni qurilmamiz otib yubordi. Xo'p, Abu Muhammad Ahmad degan arabiy yozuv yozib olgan bolani e'tiborga olmanglar. Ular o'sha o'z onasi bilan qo'rqmasdan zino qilishlikka tayyor odamlar. Shuning uchun ular bu suhbatni, bu darslarni iloji boricha sabotaj qilishga urinadi. Ularni din, tashvish, diyonat, aqida, ixlos, ilm haqida mutlaqo tashvishlari yo'q. Demak, mana bu bebashara isqirt nusxalarni gapiga javob bermanglar. Bloklab qo'ymoqchi edim, bloklamayman. Yozsa iltimos javob bermanglar bularga. Bular o'zi isqirt odamlar, shu dars mobaynida iloji boricha bunaqa narsalarni qo'zg'ashga harakat qiladi. Xullas, biz qayerga kelgan edik? Yusuf Davron istisno yo'q dedi va ozgina o'tgandan keyin istisno haqida o'zi gapirdi. Jurjoniy nima deyapti? Roziyni so'zini lafzma-lafz mazkur bo'lgan dalillar demadi-da, ma'no bilan naql qilyapti, emas deyapti. Yo'q, Imom Roziyni, Imom Jurjoniyni so'zida istisno bor degan odam dalil olib kelsin. Yo'q, Imom Roziyni, Imom Jurjoniyning gapida istisno bor degan odam dalil keltirsin dedi. Kutib tursak, ozgina o'tgandan keyin o'zi keldi dalil. Men 3 ta naql keltirgan bo'lsam, Imom Juvayni Zawahir degan bo'lsa, qolgan 2 tasi ochiq Qur'on sunnat dalillarini hammasini o'z ichiga oladigan ibora bilan hujjat emas deb aytishdi. Ikkinchi dalil. Zawahir kalimasini ishlatgan paytda ular Qur'on sunnatni hammasiga ishlatadi. Ya'ni o'zlari qat'iy deb da'vo qilgan aqliy dalil muqobilidagi Qur'on sunnat dalillariga ishlatishadi. Bunga ikkinchi dalil Imom Roziyning yuqoridagi qoidani isbot qilish uchun keltirgan dalili. Roziy lafziy dalillarni e'tiqodiy masalalarda hujjat qilish joiz emas degan so'zga dalil zikr qiladi. Shu joyda Roziy e'tiqodiy masalalarda lafziy dalillar hujjat emas deganda bu gapiga dalil keltiradi deyapti. Dalil keltirmayapti. Gapni aylantiryapti Yusuf Davron. Dalil emas. Lafziy dalillar aqidaga hujjat bo'lmaydi. Illo istisno bor. Hujjat bo'lishi mumkin bo'lgan jihatlar bor. O'sha hujjat bo'lishi mumkin bo'lgan jihatlardan 10 tasi bor deb istisnolarni sanayapti. Buni Yusuf Davron birodarimiz dalil deb gapni suvab o'tib ketyapti to'g'rirog'i. Nima deydi? Dalilda aytadiki, الدليل اللفظي لا يفيد اليقين إلا عند تيقن أمور عشرة. يقين إفادة قلش شن نفسي دليل. أون تشار تقلش كريدي. يقين إفادة قلش شن أون تشار تقلش كريدي. يعني استثناء ديگن قبنا aldın قبرب قويگن جن حاضر نمه قدر ترجمه گه استثناء كلمسن خوش مده. استثناء كلمس بار بده. ايت يبت كي الدليل اللفظي لا يفيد اليقين. Lafziy dalillar, lafziy dalil yaqinni ifoda qilmaydi. Illa magaram inda tayaqquni umuri ashara. 10 ta ish, 10 ta ish aniq, ochiq, oydin bo'lgandagina ular yaqinni ifoda qiladi. Illa istisnoni aytyapti. Istisnoni aytyapti, ko'ryapsizlar? Hozirgina aytganida Imom Roziyning gaplarida istisno yo'q deganida
Mana bu joyda istisnoni aytyapti. İstisnolarni sanaganda ta'jiziy shartlar degan gapni qo'shib ketyapti. Ya'ni hozir keladi. Aslida ta'jiziy shart emas u. 10 ta shart nima? Birinchi sharti ismatu ruvati mufradati al-alfaz deyapti. Arab tilidagi lafzlarni bizga naql qilib yetkizgan raviylarni ma'sum bo'lishi shart deyapti. Ya'ni biz hozir arab tilidagi har bitta kalimani ma'nosi, har bitta kalima, lafz qaysi ma'noda ishlatilishligini arablardan olganmiz. Bizga arablar buni naql qilgan. Xo'p, bizga arab tilini kalimalarini qaysi ma'noda ishlatilishligini naql qilgan arablar ma'summidi? Ma'sum emas. Mutlaqo mavzu boshqa tomonga olib ketyapti. Ismatu ruvat degani raviylarning ma'sumiyati degani aslida mutawatir dalil bo'lish kerak degani. Raviylar mutawatir bo'lish kerak degani birinchi shart. Ya'ni ohad bo'lsa, u lafzi dalilni ohad yo'l bilan kelganligi yaqinni ifoda qilmaydi degani bu. Qur'oni Karimning barcha kalimalari, Qur'oni Karimning barcha rivoyatlari mutawatir. Bu to'g'risida sog'lom aql o'sha Qur'onning rivoyatini bizgacha qilgan, ya'ni o'sha jamoaning ko'pligi ular o'zaro yolg'onga kelishib olishliklarini tasavvur qila olmaydi. Shu ismatu ruvat shu raviylarning Qur'on rivoyatlarini bizgacha yetkazib kelishliklaridagi raviylarning bu masalada ma'sumiyatlari haq. Mutawatir haqida gap ketyapti. Buni mutlaqo arablar ma'summidi deyapti. Arablar ma'summidi degan jumla bilan atrofidagi odamlarning fikr doirasini boshqa tomonga chalg'itayapti. Balki Yusuf Davron birodarimiz bu masalani va tafsil tafsilotini bilmaydi. Agar bilib turib qilayotgan bo'lsa, yuqorida aytganmiz buni, o'ta og'ir ishni qilyapti. Bilmayotgan bo'lsa, bu ismatu ruvat masalasi u aytayotganidek hamma ma'sum bo'lish kerak degan gap emas bu. Ehtimol o'sha falon kalimani falon ma'noda deb biz e'tiqod qilyapmiz. Ular shuni naql qilgan paytda xato qilgan chiqar, ma'sum emas ular deyapti. Ma'sum bo'lmagandan keyin gumonli dalil bo'lib qolaveradi. U birinchi. Endi bu masalada biroz Yusuf Davron urg'u berishga uringan jihatni ham gapirgan ulamolar bor. Masalan, har doim foil raf bo'ladi. Har doim maf'ul nasb bo'ladi. Har doim jar harfi omil kelsa, undan keyingi ism majrur bo'ladi. Bu narsalar jahiliyat davrida ham ana shunday amal qilib kelinganligi o'sha bu masalalarda buning rivoyat qiluvchilari, ya'ni bu qoidalarni rivoyat qiluvchilari bu masalada yolg'on qo'shib olisha olmaydi. Tushunyapsizmi? Mana shunga o'xshagan masalalarni ya'ni sathiy yuzaga tushirib odamlarni atrofida ularning chalg'ishlariga sababchi bo'lyapti gapni aylantirish orqasidan. Shart. O'zi topilishi mumkin bo'lmagan shartmi? Ya'ni ro'yobga chiqishi mumkin bo'lmagan ta'jiziy shart. Bu gap juda e'tiborli gap emas. Ta'jiziy shart degan gap e'tiborli gap emas. Yana qaytarib aytaman. Imom Roziyning lafziy dalillar yaqinni ifoda qilmaydi degan jumlasi Ash'ariy mazhabining ichida 3ta mazhabning bittasi bu. 3ta fikrning bittasi bu. Ya'ni yaqinni ifoda qiladi degan Ash'ariylarning bir qancha jamoalari bor. Yaqinni ifoda qilmaydi degan bir jamoasi bor. Yaqinni ifoda qiladi qachonki 10 ta shart topilsa degan Imom Roziyning mutaaxirlardan gapirgan gaplari bor. Bular ichida bitta shuni tanlab olib la tufidu deb mutlaq aytadiganlarning dalillari kam, ko'ra olmaymiz uni. Lekin la tufiduga, ya'ni yaqinga ifoda qilmaydi degan jumlaga ilinadigan gap Imom Roziyning gaplarida bor. Shuning uchun Imom Roziydan misol keltiryapti Yusuf Davron. Va o'sha 10 ta shartni ta'jiziy degani, ya'ni ojiz qoladigan shart. Buni keltirib bo'lmaydi, iloji yo'q degan abas, ya'ni bekordan bekorga keltirib qo'ygan degandek xulosani o'rtaga tashlayapti. Aslida unday emas. Bularni keltirsa bo'lishligi to'g'risida Imom Qurtubiy o'zlarini usullarida sharhida keltirganlar. Imom Qurtubiyni bu masalada xuddi Yusuf Davronga o'xshagan odamlarni Roziyning gapini tushunmaslik bilan tanqid qilgan.
buni keltirsa bo'lishligi to'g'risida. Keyingi shartlar nima? E'robini to'g'ri chiqarish, sarf e'robni to'g'ri chiqarish. Ta'jiziy shartmi? O'qiyotgan jumlangizda e'robni qanday bizga yetib kelganligini agar aniq tayaqqum bilan isbotlay olsangiz, o'sha matnda ixtilof bo'lmaydi. Mazhablar ixtilof qilmaydi. Masalan, Imom Abu Dovudda bir rivoyat bor. E'robi to'g'risida mazhab ulamolari ixtilof qilgan. Hadisni o'zida, ya'ni rivoyatda dobtul matn deydi. Matnni e'robi to'g'risida ixtilof bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, zakatul janin zakatu ummihi. Zakatul janin, ya'ni homilaning zakoti, zakot degani bismillah Alloh akbar bilan so'yilishi, onasini so'yilishidek. Bitta ma'nosi. Onasini bismillahi Allohu akbar deb so'ysangiz, uning qornida bola chiqib qolsa, u halol degani. Bitta mazhab shuni olgan. Lekin bizi hanafiylar zakatul janin zakata ummihi kelgan. Ya'ni zakata nasb o'qilgan. U qanaqa bo'ladi unda desa, janin homilani halol bo'lishi uchun uni ham onasini so'ygandek so'yish kerak degan ma'noni ifoda qiladi. E'roblarni aniq mana shu e'rob bilan rivoyat qilingan, a deb o'qilgan, u deb o'qilgan degan isbotni tayaqqum bilan isbotlasakkina yaqinni ifoda qiladi. Bo'lmasa hozirgiga o'xshagan bir masalani halol haromligi to'g'risida zonniy dalil bo'lib qoladi. O'zi lafziy dalil zonniy bo'lib qoladi. Demak, e'rob masalasida dobt bor. Bunda aniq bir qarorga kela olmasa, u zonniy dalil bo'lib qoladi. Narigi mazhab ham to'g'ri fikrni aytyapti, bu mazhab ham to'g'ri fikrni aytyapti. O'zining ijtihodiga ko'ra amal qilayotgan bo'ladi. Masalasida ehtimoli bo'lishi mumkin, biron bir gapda adamul ishtirok deyapti, ishtirok bo'lmasligini aniq isbot qil. Sarf masalasida ham ba'zan ta'budun kelishi mumkin, ba'zan ya'budun kelishi mumkin. Ba'zan o'sha na'budun kelishi mumkin. Masalan deylik, Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim innama yakhshalloha min ibadihil ulama oyat bor. Innama yakhshalloha min ibadihil ulama. Allohdan uning ulamo bandalarigina qo'rqadi degan oyat. Innamo hasr bilan kelgan. Allohdan uning olim bandalarigina qo'rqadi deb tarjima qilyapmiz buni. Lekin shu qiroatning boshqacha rivoyati ham kelgan bizga. U qaysi? Innama yakhshallohu min ibadihil ulama. Alloh jalla va aloning ismi jalolasi raf o'qilgan rivoyati ham kelgan. Buni ma'nosi qanday bo'ladi endi? Rivoyati shu tariqada kelgani ham bor. Bu ham ya'ni qiroati bor. Ma'nosi Alloh o'zining ulamo bandalaridan qo'rqadi degani. Allohga qo'rqishni nisbat bera olamizmi? Yo'q, bermaymiz. Alloh subhanahu va taologa buni bermaymiz. Demak, bu joyda majoz bor deymiz. Majoz bor. Hozir u ham keladi. Bilishimiz kerak. Yaqinni ifoda qilish uchun majoz yo'qligini, naql yo'qligini, majoz yo'qligini isbotlashimiz kerak. Bu ham ta'jiziy shart emas. Bu shartni ham qidirib topsa bo'ladi. Hodirgi rivoyat, hodirgi qiroatda majoz bor. Innama yakhshallohu min ibadihil ulama. Taxsis bil ashxos bil azmina, biron bir shaxsga, biron bir zamonga xos ekanligi dalolat qiladigan biron bir muxassis bo'lmasligi kerak. Xos oyatlar bor, om oyatlar bor, xosning xoslari bor, omning umumiylari bor, xos mutlaq bor, xos yuradi bihil xusus bor, om yuradi bihul xusus bor, omul maxsus bor. Bu narsalarni, ya'ni biz iste'molini isbotlab chiqmagunimizcha lafzning qat'iyatni, ya'ni qat'iy aqidaga dalil bo'lishligiga qat'iy qaror chiqara olmaymiz. Bularni keltiryapti Imom Roziy. Adamul idmar, biron bir narsa taqdir qilinmagan bo'lish kerak. Zamir bo'lmasligi kerak. Ya'ni uni tagida zamir ishora boshqa tomonga ishora bo'lmasligi kerak. Ya'ni o'sha yaqinni ifoda qilishligi uchun. Bu ham ta'jiziy shart emas. Buni ham topsa bo'ladi. Nahv sarfni o'qigan, balog'atni bilgan, fasohatni tushungan odam buni ajrata oladi. Ta'xir taqdim bo'lmasligi kerak. Ta'xir taqdim bor. Ba'zan mubtadoi muakhar, xabar muqaddam keladi.
Bazen cari mecrur aldığında kelim mutaallakı keyin kelişi mümkün. Aslı kaideye zıt bolsa da lekin şunga okşagan vaziyetler bolishi mümkün. Uşa vaziyetlerini ispatlama günümüzce lafzını biz hakikat, hakiki manada akidege delil deyalmayemiz. Dip durup, nesk mansuk buluş ihtimali var. Şu ihtimaller... Nesk'ni keltirmegen aslıda İmam Razi, keyinçelik bazılar nesk'ni ilave kigerligine eşken. Nesk mansuk meselesi. Nesk ispatlansa o ayet yakınını ifade kımaydı. Nesk ispatlansa. Bir ayette nesk var. Tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Peygamber aleyhissalatu vesselam bilen yashirin najwa suhbatini qiladigan bo'lsanglar sadaqa taqdim qilinglar degan gap. Oyatda turibdi. Lekin bu oyat nasx bo'ldi. Undan keyin Alloh taolo buni yengillatganini aytdi. Shuni bugun biz dalil qilib ulamolardan har bir masala uchun shar'iy dalilni so'rasak pul berishimiz kerakmi? Oyatda dalil bor. Al ulema varasatil anbiya deyişimiz gerek mi? Ne mi oldu? Nasıhını isbatı boladigen bolsa biraderler. Nasıh bizde topladigen bolsa demek o yakınını ifade kılar mıydı? Şunu yapsınlar mı? Şimdi ahırı da bir gapını keltiradı. Hemesi var. Şu ihtimallerini bir mebir yok ikenliğin ispatı kılarsak yine yakınını ifade edildi. Onun geçe yakınını ifade kılmaydı. Şimdi ahırı onun şart ne mi? Onun şart adamul muaridul akli diyetti. Endi aqlga alohida kelamiz. Mana shu 9 ta shart ehtimoli bor. Matnlarda bor ehtimoli. Bularni biz shu ehtimollardan xoli ekanligini isbotlaganimizdagina o'sha matn yaqinni ifoda qiladi. Bunga Imom Qurtubiy o'sha o'zlarini usullarida 3 ta 4 ta misollarni keltirgan ekanlar. Bittasi a'udhu billahi minash shaytonir rojim. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قرؤن كيلترغان اكنلار بو جايدا ثلاثة كلمسي بارو 3 3 كلمسي مانا شو متواتر و يقنني ifادة قلادي 3 كلمسي توغروسو ده هيچ كم اختلاف قميدي بو 3 كلمسي 3 ده كن اكنلغيغا لغت اعتباردن دلالت قلادي راويلر بونو متواتر شكلده بزگه روايات قلب كيلترغان بونده زمير يوك shaxslarga xoslashlik yo'q, majoz yo'q, ya'ni nasx yo'q. Bular hammasi keldi, aqliy muoraza ham yo'q. Hozir aql haqida alohida to'xtalamiz. Yana bir boshqa oyatni keltirgan ekanlar, hajdan to'silib qolgan odam 10 kun roza tutishligi to'g'risida. 10 kun, 10 asharata ayyam kelsa, ashara kalimasi to'g'risida yuqoridagi 10 ta shart topiladi. Ashara kalimasi lafziy, yaqiniy dalilga hujjat bo'ladi degan ekanlar Imom Qurtubiy rahimahulloh. Endi aql haqida keladi. O'sha gapga qarshi chiqadigan biron bir aqliy dalil bo'lmaslik kerak deydi. Lafziy dalilga qarshi chiqadigan 10 ta dalil bor deb masalan gumon qilsa, faraz qilaylik 10 ta dalil bor bo'lsa, shuni hammasi qarshimasligini isbotlab bergan bilan sen bilmagan boshqa aqliy dalillar bo'lishi mumkin deydi. Mana shu gap Yusuf Davronning gapi. Sen bilmagan aqliy dalil bo'lishi mumkin degan gap yo'q bu joyda. Sen bilmagan aqliy dalil bo'lishi mumkin degan gap yo'q. Aqliy aqlni o'zi to'g'risida alohida Ash'ariy Maturidiylarning aql qachon dalil bo'ladi degan boblari bor. O'sha Bahrul Muhitda ham alohida to'xtalganlar. Zarkashiy bu aqlni qachon muqtazo, masalan, aqlga muoriz kelishi mumkin bo'lgan taqozolar bor. Masalan deylik, sizga bitta narsani ko'rsatib, mana masalan deylik. Sizga mana bu oqni ko'rsatib, bu qora deyapti bir kishi. Aqlingizga yotadimi shu gap? Aqlga muorizmi? Muoriz. Aqlga muoriz kelganligi uchun, aqlga muoriz kelganligi uchun o'sha qora degan lafzga qarshi aqliy savol berishga haqqingiz bo'ladi. Aqliy muoraza oyatlar o'rtasidagi jumlalarni ham bir-biriga to'g'ri kelmayapti-ku degan idrokni topadi. Aql topadi bu narsani. Aqlni o'sha o'rinlarda dalil deydi. Va Yusuf Davron shu jumlaning davomini keltirmayapti. Chunki bu keltirayotgan salafiylik tushunchasini qo'llab-quvvatlagan odamlar bu jumlaning davomini tashab olishgan. Chunki jumlaning davomida iza rajjaha degan kalima kelgan. Qachonki aql tarjih bo'lsa degan ma'noda. Agar buni hozir keltiramiz.
Ha, bunda keltirmagan ekanlar. Boshqa usul usullarni keltirganlar. Ida rajjaha aql o'shani kuchli, quvvatli mantiq asosida topsa. Masalan deylik, oqni ko'rsatib qora deyapti sizga matnda, siz uni qora emasligini bilib turibsiz. Oq deyishlik uchun aql uni topyapti. Men sodda qilib aytayapman. Qur'oni Karimda bunga o'xshagan insonning aqliga urg'u berishi mumkin bo'lgan bir qancha oyatlar bor. Avvalgi darsimizda aytdim. Ya'ni aqliga ba'zi yuklamalar yuklatilganini. U aqli dalillarni, ya'ni biz aqli imtiyozi bor shaxsimiz, bizga aqlimizga murojaat qilinadigan lafzi dalillar aqlimizga to'g'ri kelmasa, uni ya'ni hujjatini o'rganishimiz kerak. Yaqinni ifoda qiladi demasligimiz kerak. Shu o'rinda Hashaviylar to'g'risida, ya'ni Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahullohning Abdulloh ismli o'g'illaridan keyin paydo bo'lgan o'sha kishidan, ya'ni talaqqi qilib, ya'ni o'zlari yangi tariqa joriy qilgan Hashaviy toifa bor. Aynan bugungi salafiylikni bobolari ular. Bugungi salafiylik Yusuf Davron birodarimiz targ'ib qilayotgan tushunchalarning tepadagi odamlari, Hashaviylar dedik. Avval ham aytganmiz buni. O'sha Hashaviylar asosan Hashaviylikka tushishlariga sabab lafzi dalil mutlaq yaqinni ifoda qiladi deyish bilan birga har qanday masalaga aqlni chekkaga surib qo'yib, aql bizga kerak emas degan ma'noda dalilni o'zini zohiriga qarab ketishlik oqibatida tushgan deydi. Buni ba'zi ulamolar keltirgan, lekin bunga biz kirishmaymiz. Lekin birodarlar, biz Mu'tazilalar naqlni aqldan ustun qo'yarkan degan gapdan ta'sirlanib, aqlni bir yo'la tashab yormaymiz biz. Biz Mu'tazilalar kabi haddimizdan oshmaymiz. Naqldan aqlni ustun qo'yib ketmaymiz. Mutawatir tayaqqun hosil bo'ladigan o'rinlarda. Lekin matnlar o'rtasida bir-biriga muoriz kelib qolsa, aynan bu ham aytayapti, aqlga muoriz kelib qolsa degani. Ya'ni aql har qanday aqlga teskari kelib qolsa to'g'ri emas deb ketilmaydi. Aqlga muoriz kelib qolsa, matnlar o'rtasini jamlash masalasida aql ham hujjat bo'ladi. O'sha hujjat muoriz topmasa, keyin yaqinni ifoda qiladi. Lekin aql o'sha matnning davomida rojih kelsa, ya'ni quvvatli topsa shuni. Lekin naql rojih turgan bo'lsa, aql naqlga zid kelmaydi hech qachon. Agar tavotir bo'lsa, majoz bo'lmasa, hamma shartlar topilsa, aql bundan ustunga o'tadigan bo'lsa, bu aqlni tanqid qilinadi deydi Ash'ariylar. Mu'tazilalar yo'q, o'sha aqlga ergashamiz deydi. Shu joyda o'rtada ozgina farqlar bor. Qarshi emasligini isbotlamaguningcha bu yaqinni ifoda qilmaydi demoqchi. Demoqchi degan gap Yusuf Davronning gapi. Yusuf Davron aytayaptiki, qanaqadir aqliy aqliga qarshi dalillar chiqib qolishi mumkin. Uni topmaguncha bu aql ya'ni matn dalil bo'lmaydi demoqchi deyapti. Bu bunaqa demoqchi emas. Nima demoqchi ekanligini bu kitoblarni o'qib sharhlarini ko'rgan odam yaxshi biladi. Lekin men yana qaytib aytaman, Yusuf Davronni va bizga bu joyda ko'pincha muxolifat qilib o'zini ko'rsatayotgan birodarlarimiz birortalari bu matnlarni o'qib, orqasidan Maturidiylar, Ash'ariylar nima degan bu matnlar to'g'risida, aslida zohir kalimasining asl ma'nosi nima deb taftish qilib ko'rishmayapti. Ko'rishsa, allaqachon Yusuf Davronga chiqib aytishadi. Birodar, bu joyda xato qilibsiz-u, Allohdan qo'rqing, tavba qiling, uzr so'rang deyishardi. Deyishmayapti. Demak, ular kitob ko'rishmayapti. Yusuf Davronning bularga chegara ma'nosida taqdim qilayotgan yem ularga kifoya qilyapti. Demak, birinchi shart bilan oxirgi shartni o'zidanoq lafziy dalil umuman nima qilib bo'lmaydi, yaqinni ifoda qilmaydi. Lafziy dalilga Qur'on sunnatdagi hamma dalillar kirib ketadi mana shu so'z ostiga. Chunki ana demak degandan keyin yana Yusuf Davronning gapi. Demak, birinchi shart bilan eng oxirgi shartga ko'ra lafziy dalillarning hammasi yaqinni ifoda qilmasa ekan degan xulosani chiqaryapti. Yusuf Davron birodarim, bu gaplarni qayta-qayta takrorlashimizga keragi yo'q. Tushunib turibsiz nima haqida gapirayotganimni. Inshaalloh robbil alamin bizni tinglab turgan birodarlarimiz ham mavzu nimada ekanligini tushunib turibdi. Vaziyat ochiq-oydin ko'rinib turibdi. Birinchi, ya'ni roviylarning ma'sumligi, ohad hadis bo'lmasligi, ohad rivoyat bo'lmasligi haqida gap. Aql haqidagi gap ham bu
imkoniyat topsa bo'ladigan masala, mavzu. Endi buning davomida bizni avval aytgan gaplarimizni o'zi takrorlaydi Yusuf Davron va bularni o'zi tan oladi, lekin buni o'zim topdim deb taqdim qiladi atrofidagilarga va atrofidagilar u bechoralar nima haqida gap ketayotganini hali ham tushunib yetishgani yo'q. Yusuf Davron zamonamizning eng oxirgi shayxlaridan hamma gap shuni gapida o'tirishibdi. O'sha nas deb nisf kalimasini Qur'onda nasga misol keltirdi Abror Muxtor. O'sha nisf kalimasini yarim ma'nosida ishlatilishligi arablardan bizga naql qilingan. Xo'p, bu ha, arablardan bizga naql qilingan. Arablar ma'sum bo'lish kerak deyapti. Bu yaqinni ifoda qilish uchun deyapti. Ma'sum bo'lish kerak degani ohod bo'lmaslik kerak. O'sha nisf kalimasini bizga rivoyat qilayotgan roviylar ohod bo'lmasligi kerak. Ma'sumligini isbot qila olasizmi? Demak, rozi. Mutawatirligini isbot qilsam, ma'sumligi isbot bo'ladi. Mutawatirmi? Qur'oni Karimning nisf kalimasi bizga mutawatir tarzda yetib keldimi? Nisfning yarim ekanligi arab istilohida mutawatir shaklda yetib keldimi bizga? Shu ma'sumiyat degani shu. Ularning namoz o'qimaganligi, aroq ichganligi haqida gap ketmayapti bizga. Bu joyda rivoyatni, roviylarning rivoyatini ma'sumiyati, yetib kelayotgan tariqani subuti qat'iy bo'lish kerak degani. Dalolatlar to'rga bo'linadi. O'sha subuti qat'iy, dalolati ham qat'iy bo'lish kerak. Subuti mutawatir, dalolati qat'iy bo'lish kerak degan ma'noda. Nisf kalimasining subuti mutawatir, dalolati qat'iy. Demak, buning rivoyatini ma'sumiyati isbot bo'ldi bu. Zini nazdida biron bir lafzi dalil nima emas? Yaqinni ifoda qilmaydi. Yo'q. Imom Roziyning nazdida emas bu. Yusuf Davron sizning to'qima taqdimotingizni nazdida. Siz to'qib o'sha narsalarni Yusuf Davron birodarim Roziyga yuklayapsiz. Roziy demak, men qaytib aytaman, Yusuf Davronning barcha suhbatlaridan demaklarni olingda, bitta joyga yig'ing va hammasini to'plab bir kitob qiling. Birortasi, men endi birortasi demay, 90% hozirga aytayotganimizda birortasi to'g'ri kelgani yo'q. Hammasi Yusuf Davronning o'zini pozitsiyasini qo'llab-quvvatlash uchun ta'assub bilan aytgan ma'nosi xolos. Va buni faqat Yusuf Davron aytayotgani yo'q. Bugun salafiylikni hayajonlantirayotgan, butun dunyoni salafiy qilishlik uchun majoziy ma'noda qasam ichgan odamlar bu gaplarni gapirishyapti. Bu to'g'ri emas. Imom Roziyni ash'arilarning hammasiga nisbat berib, mana Imom Roziy gapirdi, ash'arilar hammasi xato deyishlik o'zi insofdan emas. Ya'ni Imom Roziyning jumlalaridan zohirni olib turib, kitobi sunnat deb tarjima qilib, mana ko'rdinglarmi, kitob sunnat dalil emas deyishligi mutlaqo insofdan emas. Bunaqa usul qiladigan bo'lsak, din dushmanlari ham Qur'onimizdan, hadis shariflardan qanchalar xatolarni toptashaydi unda? Qur'oni Karimni o'zidan namoz o'qimaslikka dalil toptashashadi unda. Ey birodarlar, Qur'onda la taqrabus solata degan Alloh taolo namozga yaqinlashmanglar degan mana lafziy dalil. Bunga biz iymon keltirishimiz kerak, namozga yaqinlashmasligimiz kerak ekan. Boshqa bir oyatda favaylul lil musallin, namozxonlarga jahannam bo'lsin degan. Ko'rdinglarmi? Mana bu oyatlarning umumiy xulosasiga ko'ra, demak, namoz o'qishlik to'g'ri emas degan gap kelib chiqadi desa, Yusuf Davronning usuli bir xil. Imom Roziyga xuddi shu noinsoflikni qilyapti, ya'ni insofsizlikni qilyapti. Bir jumlani yarmidan kesib olyapti-da, umumiy ma'nolarni toki biz uni fosh qilmagunimizcha odamlarga aytmayapti. Biz uni fosh qilib, "Voy, zohir bu mutlaq Qur'on sunnatning hammasi emas." Bu joyda lafziy dalillar yaqinni ifoda qilmasligi masalasi bu boshqa narsa, turli ehtimollari bor deganimizdan keyin Imom Roziyning 10 shartlarini keyin keltiryapti. Endi shu joyda birodarlar bir narsani aytayman. Men shaxsan Imom Roziyning o'sha 10 shart qo'yib, mana shu 10 shart topilsagina yaqinni ifoda qiladi degan gaplariga Maturidiylarning ko'pchiliklari qo'shilmasligini ham aytib qo'yay. Yaqinni ifoda qilish uchun 10 shart birdaniga topilsin demaydi ba'zi ulamolar. Masalan deylik, mutawatir bo'lishligi, ya'ni majoz masalalarida, irob masalalarida, ya'ni taxsisul ashxos bil azmina yoki bil amkina masalalarida, bularning ba'zilari topilsa yoki aksari topilsa yoki ba'zilari topilmasa ham
yakınını ifade kılışı mümkünlüğü doğrusunda bir kança gepler var. Şimdi şu cahide buradarlar, bana eti etken cümlelerini karayın da hazır bu usul hakkıda keti yaptı, kelam ilmi hakkıda, başıda beşte masaladan sizlerge ogohlantirgan edim. Nima mana shu istilohlarni yangiligini ko'ryapsizlarmi? Bularga ta'rif aytish kerak degan edim. Hozir endi 50 ta bo'ldi ta'rifot. Ana 10 tani ichida nechta ta'rif qilishimiz kerak bo'lgan masalalar bor. Buni Yusuf Davronni o'zi tushunmayapti. Tushunmagani uchun buni ta'jiziy shartlar deyapti. Kimlardir ham aytgan bo'lishi mumkin. Imom Maturidiy ulamolari ham bunga qo'shilmaydi ba'zi o'rinlarda. Imom Roziy Ash'ariylarning 3ta mazhabining uchinchisi hisoblanib qolyapti hozir mutaaxirlar ichida. Demak, masala keng va bu masala bugungi ummatning boshini aylantirish uchun kerak bo'lmagan masalalar. Bugungi ummat bu masalalarga muhtoj emas. Biz salafning aqidasini o'rganyapmiz degan quruq da'vo bilan islom ummatini boshini aylantiryapganingiz Yusuf Davron birodarim fosh bo'ldi. Raddiyam, raddiya beribsiz menga. Shu raddiyami shu? Raddiya emas u, meni gapimni tasdiqlab kelyapsiz hozirgacha. Ha, to'g'ri, zohir deganda kitobi sunnat deb xato gapirib qo'yibman desangiz, shuncha gapni keragi yo'q edi. Siz 3 ta bahs qilib o'tirmasdingiz, men 2 kun 2 yarim soatdan gapirmasdim, ya'ni 1 yarim soatdan. Ummatni boshi aylanmas edi. Umumiy xulosa birodarlar, yana davom etishimiz mumkin. Men ko'ray. O'zi asli fosh bu bo'ldi. Bu narsani ko'p cho'zavurishlik odamlarning fikrini chalg'itadi xolos. Lekin ko'pchilik inshaalloh tushundi deb o'ylayman. Kim tushungan bo'lsa, suhbatni tarqasin, inshaalloh ko'pchilikka yetib borsin. Bu masalalarda ummatning boshini aylantirayotgan odamlarning bunaqangi urinishlaridan o'zingizni ehtiyot qilasiz shunda. Aqidangiz chalg'imaydi, fikringiz buzilmaydi. Tarixda o'tgan bir qancha ulamolarni xatoga nisbat bermaysiz. Ularni mas'uliyatini qiyomat kuni zimmangizga olib qo'ymaysiz. Diningizni o'rganasiz, bugungi kunda zaruriy masalalarga vaqtingizni, aqlingizni, irodangizni, kuchingizni sarflaysiz. Ash'arilardan Iji Mawaqif kitobida nima dedi? Ad-dalailun naqliyatu hal tufidu al-yaqin bima yustadallu biha alayhi min al-matalib aw la qila la tufid. Yaqinni ifoda qiladimi, qilmaydimi lafzi dalillar? Xilofni zikr qilyapti-da. Birinchi so'z yaqinni ifoda qilmaydi deb turib kimni mazhabi deyapti? Va huwa mazhabul mu'tazilati va jumhurul ash'ariyyati. Bu mazhab mu'tazilalarning mazhabi va aksar ash'arilarning mazhabi deyapti. Demak, men bu naqllarni keltirib, darsimning oxirida Qodi Abdulljabbarning so'zini keltirib, mana shu masalada ash'ari maturidiylar mu'tazilalarga muvofiq desam, ash'ari maturidiylarni mu'tazilalarni mazhabida deb ayblayapti, o'zi ularga butun bo'yi kurashib kelgan ash'arilar qanday qilib ularning so'zini aytadi deyapti. Mana bu yerda Iji e'tirof qilyapti. Iji e'tirof qilib nima deyapti? Bu mu'tazilalarni mazhabi va aksar ash'arilarni mazhabi deyapti. Endi shu joyda Ijining gaplarini men yuqorida ishora qilib o'tib ketdim. Ijining lafzi dalillar yaqinni ifoda qiladimi, yo'qmi degan masalalarda Bahrul Muhitda Zarkashiy yaqinni ifoda qiladi deb Mu'tazilalarning mazhabidan bir toifasini ham misolni keltirdi. Ha, bu o'rinda Iji Mu'tazilalarning ichida yana bir toifasi yaqinni ifoda qilmaydi deganlari bor. Ular yaqinni ifoda qilmaydi deganlari Ash'ariy mazhabiga muvofiq kelib qolgan shu joyda. Bu joyda aql haqida gap yo'q hali. Yusuf Davron qanday usul qo'llayapti? Ikkita muvofiq kelib qolishi mumkin bo'lgan usul qoidani bitta misolini keltirib, mana mutlaq Mu'tazilalar bilan Ash'ariylar bir xil degan xulosani o'rtaga tashlayapti. Insof. Insof qiling Yusuf Davron, unaqa emas-ku. Ba'zi masalalarda Mu'tazilalar bilan Ash'ariylar, Mu'tazilalar bilan salaf ummat ahli hadislar muvofiq kelishi mumkin. Yuqorida aytdim men buni misolini odamlarga oson tushunarli bo'lishligi uchun. Masalan deylik, hajni farz deb biladi Mu'tazilalar. Bu masalada ahli hadis bilan muvofiq keladi. Shunda ahli hadis Mu'tazila bo'lib qolmaydi-ku. Xuddi shunga o'xshagan lafziy dalillar to'g'risida qaytarib aytaman, Bahrul Muhitni 38-betida 3ta mazhab bor deyapti Imom Zarkashiy. 3ta mazhab bor, lafziy dalillar yaqinni ifoda qiladimi deganda
Ash'arilarni ichida 3ta mazhab bor. Birinchisi yaqinni ifoda qiladi deydi. Aksar ash'arilar yaqinni ifoda qiladi derkan. Aksar. Insof birodar. Mu'tazilalardan bir jamoa ham yaqinni ifoda qiladi derkan. Iji aytayaptilarki, lafzi dalillar yaqinni ifoda qiladimi desa, yo'q, yaqinni ifoda qilmaydi deyapti. Ash'arilardan ikkinchi mazhabni qo'llayapti bu kishi. Va mu'tazilalardan ham bir jamoat shu gapni gapiradi deyapti. Yuqorida yaqinni ifoda qilmaydi deganda ham mu'tazilalar bilan bir xil keldi ash'arilar. Uchinchi mazhab Imom Roziyning qavullari. Yaqinni ifoda qiladi, faqat 10 ta shart bo'lish kerak deydi. Bu uchalasini nimaga keltirmasdan faqat yo IJ'dan yoki Roziyidan olib Isfihoniydan keltirmayapsiz? Isfihoniy ash'arilardan emasmi yoki? U kishi yaqinni ifoda qiladi deyapti. Endi nima bo'ldi? Demak, tanlab olyapsiz. Ash'arilarni qayeridan ursam bo'lar ekan biqiniga deb. Noto'g'ri. Bunaqa uslubda hali aytdim men, Qur'on va sunnatdan ham bunaqa xatolarni topadi din dushmanlari. O'sha uslubni ayni o'zini qilyapsiz. Ulamolarning gaplaridan o'zingizga kerak bo'lgan masalalarni yig'ib olib, mana ash'arilar adashgan, ko'rdinglarmi deyapsiz. Hozir aql masalasida Ash'ari Maturidiylar, Ash'ari va Mu'tazilalar bir xil degan gapingizni quvvatlash uchun zohir dalillar yaqinni ifoda qilmaydi degan gapda bir-biriga muvofiq bo'lgan jumladan foydalanyapsiz. Insof emas bu. Bu shu masalada xolos Ash'arilar bilan muvofiq kelib qolayotgan joyi. Lekin inkor qilasizmi? Ash'arilar Mu'tazilalar bilan hech bitta masalada jang qilmaganmi? Urushmaganmi? Hech talashmaganmi? Ash'arilarga raddiya yozmaganmi? Mu'tazilalarga Ash'arilar raddiya yozmaganmi? Ash'arilarda nima uchun Ash'ari deyilgan? Mu'tazilalarga raddiya bergan uchun. 40 yil Mu'tazilalarning kitobini titi-pitini chiqarib tashlagan Imom Abul Hasan Ash'ari rahimahulloh keyin tamomiy hayotlarini Ash'arilarga qarshi raddiya bilan o'tkazdilar. Buni inkor qilasizmi? Ha, Ash'arilar Mu'tazilalar bilan bir xil, ular aqlni naqldan ustun qo'yadi degan da'voingizga bu tarix mobaynida qilingan raddiyalarni qanday qilib ko'mib tashlaysiz, Yusuf Davron? Aqlni naqldan ustun qo'yish Mu'tazilalarning rukni bu. Rukun ularda. Mu'tazila bo'lishlik uchun aqlni ular naqldan ustun qo'yadi. Har bitta masalaga aqlni birinchi o'ringa qo'yadi. Ash'arilar bo'lsa, Ash'arilar aqlni idrok masalasida hujjat deydi. Idrok masalasida hukm bermaydi. Masalan, qabr azobini Mu'tazilalar inkor qiladi. Nimaga? Aqlga to'g'ri kelmaganligi uchun hukm chiqaradi. Aytadiki, bunga hukm chiqaramiz, qabrda azob yo'q deydi. Ash'arilar aytadiki, yo'q, bu deydi tavaqqufiy masala. Bunaqa masalalarning biz rivoyatini mutawatir topishimiz kerak. U ma'nan bo'ladimi, rivoyatan bo'ladimi va bu masalalarda biz yaqinni ifoda qiladigan shartlarni topsak, qabr azobiga iymon keltiramiz deydi. Aql qachon ishlaydi ash'arilarda? Qachonki masalalarning idrokida ishlaydi. Idrok qilish, topishlik masalalarni ahsanini topishlik. Alladina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Gapni, qavlni eshitib, uning yaxshirog'iga ergashadilar. Bu yaxshirog'iga ergashishlikdagi hujjat Qur'onning shu oyatining oxirida turibdi. Va ulayka hum ulul albab. Ana o'shalar aql egalari deyapti Alloh taolo. Endi zohir dalillar yaqinni ifoda qilmaydi degan masalada ash'arilardan bir jamoa buni qo'llab-quvvatlasa, mu'tazilalardan bir jamoat buni gapirsa, o'zi ixtilofli masala edi. Ana ikkalasi aqlni masalasida ham bir ekanligi to'g'ri chiqdimi deyishingiz. Bu qanaqa insof, qanaqa ilmiy adolat? Yusuf Davron aytayotgan gapingizni tushunib turibsiz hozir. Men nima deyotganimni juda yaxshi tushunib turibsiz. Boshqa narsada ayb qilib topib, boshqa narsani ushlab olib, ana ko'rdinglarmi, oldingi gapim to'g'ri deyishga o'xshaydi bu. Noto'g'ri bu. Xo'p, 3-chi dalil. Zawahir kalimasini Qur'on sunnatdagi dalillarni hammasiga ular ishlatadi. Faqatgina nasni muqobilidagi ehtimoli bor bo'lgan dalillarga emas degan so'zimizga 3-chi dalil. Biz darsimizda asosida keltirgan misollar. Darsni asosida Imom Buxoriyni Alloh subhanahu va taoloni ko'rish va eshitish sifatini isbot qilish uchun
oyat va hadislarni dalil qilib keltirgan dedim. Alloh subhanahu taoloni bab qaulillahi taala va kana Allohu samian basira oyatini zikr qilgan. Oysha onamizning alhamdulillahillazi vasi'a sam'uhu al-aswat degan so'zini zikr qilib, Alloh subhanahu taoloni eshitish va ko'rishligini isbot qilgan. Xo'p, Amidi rahimahulloh esa nima degan? وربما استروح بعض الأصحاب في إثبات السمع والبصر لله تعالى إلى ظواهر واردة في الكتاب والسنة. بزني بعض أصحاب لرمز الله نعيش تشكرش صفات إثبات قلشتا كتاب والسنة تاجي ظاهر دليل لرجع سوين جندد. من هذا بترب شو دليل لردا الله نعيش توجه كروش ليجا دلالة خلاد جان إن الله سميع عليم آيات الله نعيش توجه كروش إنني معكم أسمع وأرى من سلاب لبرجمان ishtaman ko'raman degan oyatlarni zikr qilib ilahu ilidalika minaz zawahir undan boshqa zohir bo'lgan dalillar deydi. Wa hiya ghayru mufidatin lil yaqin u yaqin ifoda qilmaydi. Wa la khuruj laha anil zanni va takhmin gumon va takhmindan tashqariga chiqmaydi deydi. Wa tamassuk bima hada sha'nuhu fi ithbati sifat an-nafsiyya wa ma yutlabu fihi al-yaqin mumtani'un deydi. Bunga o'xshash dalillarni Alloh taoloning nafsiy sifatlarini isbot qilishda hujjat qilib keltirish mumkin emas deydi. Mumtani' deydi. Endi e'tibor bering. Imom Buxoriyni tasarrufi bilan Imom Omidiyni tasarrufini solishtiring. Endi bu joyda birodarlar, boshqa yangi mavzu ochildi. Ash'arilar ichida sam' va basar innalloha samiun basir oyatidagi Allohning eshituvchi, ko'ruvchi ekanligi to'g'risidagi dalillar masalasida ixtiloflar bor. Ya'ni uni isbot qilishadi. Ash'ariylar Allohning ko'ruvchi, eshituvchi zot ekanligini inkor qilishmaydi. Bu joyda Yusuf Davronni yana bir bor insofga chaqiraman. Ko'ruvchi va eshituvchi ekanligini isbot qilishadi. Bu joyda bu Yusuf Davron keltirayotgan matn Ash'ariylar ichida ixtilof bo'lgan masalalarga tegishli gap bu. Ular orasida Allohning ko'rish va eshitish sifati bu nafsiy sifatlardan ekanligini Alloh subhanahu va taoloning 7 ta zotiy sifatlarini ichiga qo'shish kerak-kerakmasligi to'g'risida ixtiloflar bor. Bu masala shunaqa bir ya'ni chuqur, shunaqa bir keng bahslar ya'ni hadafiga duchor bo'lgan masalaki, ular masalan aytadi, Ash'arilarda shu masalaning bir sizga sal tushuncha bo'lish uchun bir masalasini keltirib ketaman. Ash'arilardan Imom Baqillani Allohning zotiy sifatlarini aql bilan topsa bo'ladi degan da'voni qiladilar. Masalan, Alloh taolo hay, tirik zot. Tirik zot bo'lishligi uchun ko'ruvchi va eshituvchi zot bo'lish kerak. Ko'ruvchi va eshituvchi zot mutakallim bo'lish kerak. Degan aqliy dalillar bilan bu 7 ta sifatni isbot qilganlar. Boshqa zotlar, boshqa ulamolar buni aqliy dalil bilan emas, sam'iy dalil bilan, ya'ni oyat hadislar bilan isbot qilishgan. Innalloha samiun basir, masalan, innani ma'akuma asma'u va ara ga o'xshaganlar bilan. Keyin mana bu misol keltirayotganimiz hozirgi. Alhamdulillahillazi vasi'a sam'uhu al-aswat degan so'zini zikr qilib, Alloh subhanahu taoloning eshitish va ko'rishligini isbot qilgan. Xo'p, Amidi rahimahulloh esa nima degan? Endi Amidi bu masalalarda o'sha Baqilloniyga o'xshagan yoki bu masalani sam'iy dalillar bilan isbot qilamiz degan ash'arilarning ichidagi mazhab ichidagi ba'zi ulamolarga o'zining pozitsiyasi bilan raddiya bergan. Ya'ni bunda endi Allohning ko'rishligi sifati qanday isbot qilinadi desa, Omidiy aytadiki, Omidiy Allohning ko'rishligi ko'rinadigan narsalarga bog'liq deydi. Ko'rinadigan narsa borki, Alloh uni ko'radi deydi. Eshitishligi eshitiladigan narsalarga bog'liq deydi. Eshitiladigan narsalar bo'lmasa, ko'radigan narsalar bo'lmasa, bularni nafsiy sifat sifatida Allohga berishligimiz to'g'ri emas deydi. Bu degani Allohning eshituvchi, ko'ruvchi sifatini inkor qilish emas bu. Bu kalom ilmi ichidagi ba'zi bahslarga tegishli.
ma'dumni ko'radimi Alloh taolo desa, ma'dum bizga nisbatan ma'dum. Ya'ni yo'q narsa, hali vujudga kelmagan narsani ko'rishligi, hali vujudga kelmagan ovozni eshitishligi. Masalasi o'rtasida birodarlar juda katta tortishuv bor. Bu tortishuvlarni hammasini ichidan bitta Omidiyning gaplarini chiqarib olib, Omidiy shunaqa deyapti, mana ko'rish, eshitishlikni oyat hadislar bilan isbot qilmaymiz deyapti. Ba'zi ashob deganda Buxoriylarni nazarda tutyapti deyapti. Hech ham Buxoriyni nazarda tutmayapti. Imom Buxoriy muhaddislar aqidasida u kishi. Salaf aqidasida qolgan, sobit qolgan odam. Imom Buxoriyning bu masalalarda, ya'ni innalloha samiun basirini o'zini keltirishlari ko'rish va eshitishga taalluqli gapni o'zi bilan to'xtaydilar, bo'ldi. U ko'rishlik nimaga taalluqli, eshitishlik nimaga taalluqli degan masalalarga Imom Buxoriy kirishmaydilar. Bu masalalarga kirishgan Omidiy, Boqilloniyga o'xshagan zotlar orasida ixtilof bor. Bu ixtiloflarda ba'zi ashob deb Omidiy o'zlarining Ash'ari mazhabidagi ulamolarni nazarda tutyaptilar. ربما استروح بعض الاصحاب في اثبات السمع والبصر لله تعالى الى ظواهر وارده في الكتاب والسنه. Bizning ba'zi ashoblarimiz Allohni eshitish, ko'rish sifatini isbot qilishda kitob va sunnatdagi zohir dalillarga suyangan dedi. Minha deb turib shu ashob deganda o'zlarining Ash'ariy mazhabidagi ba'zi ulamolarning ixtilofini aytibdi u kishi. Bu dalillarda Allohni eshituvchi, ko'ruvchiligiga yetmaydi. Wala khuruj laha ani zanni va taxmin. Gumon va taxmindan tashqariga chiqmaydi deyapti. Omidiyning nazdida lafziy dalillar yaqinni ifoda qilmaydi. Yaqinni ifoda qilmagandan keyin lafziy dalillar bilan nafsiy sifatlarni isbot qilishlik masalasida ixtilofi bor u kishini. Bu ixtiloflarda u kishi bir qancha masalalarni ya'ni tortishganlar, bahs qilganlar, shu bahslarni ichida bu gapni gapiryaptilar. Omidiy mutlaq ash'ariylarni hammalarini o'z ichiga oladimi shu gapi? Yusuf Davron bu savolimni yozib alohida javob bersangiz shunga. Omidiyning shu gaplari Ash'ariy mazhabining hammasi ittifoq qilgan gapmi? Agar ittifoq qilgan gap, Omidiyning bu gapida ashob deganda Buxoriylar nazarda tutilyapti, salafga qarshi gapiryapti bular degan gapingizni isbotlasangiz, sizga ham qiyomatgacha muhlat beramiz. Biz aytamizki, biz xato qilibmiz deymiz. Mazhabning ichidagi ixtiloflarni tashqariga chiqarib, salafga qarshi qo'yib qo'yibdilar. Yusuf Davron o'zlarining usul qoidalari bilan. Tamassuk bima hada sha'nuhu fi ithbat as-sifat an-nafsiyya va ma yutlabu fihi al-yaqin mumtani'un deydi. Bunga o'xshash dalillarni Alloh taolaning nafsiy sifatlarini isbot qilishda hujjat qilib keltirish mumkin emas deydi. Mumtani' deydi. Mumtani' u o'sha yaqinga dalolat qiladigan, Allohning nafsiy sifatlariga dalolat qiladigan masalalar. Buning nafsiy sifatni o'zida katta bitta kitobni tugatishimiz kerak. Hozir buni tushunib, tushuntirishimiz uchun. Buni ochmayaptilar. Nafsiy sifat nima, zotiy sifat nima, fe'li sifatlar nima? Bular haqidagi mavzuga kirishmayaptilar-da. Bo'ldi, nafsiy sifat deb Qur'on sunnat, demak, Allohning sifatlarini isbot qilishda dalil emas deyapti Omidiy deb ketdilar. Noto'g'ri. Imom Buxoriyni tasarrufi bilan Imom Omidiyni tasarrufini solishtiring. Ana sizni endi atrofidagi bolalarni yo'naltiryapti. Endi Omidiy bilan Buxoriyning tasarrufini solishtiring. Nimaga solishtiramiz? Bu joyda mutlaqo bir-biriga to'g'ri keladigan solishtirish emas. Imom Omidiy kalam ahlining ichida, Ash'ariylarning mazhablari orasida Allohning nafsiy sifatlarini isboti to'g'risida dalillarni mushohadasini, ya'ni munozarasini qilyapti. Imom Buxoriyga qarshi gapirayotgani yo'q bu kishi. Imom Buxoriy hujjat qilib keltirgan dalillarni Omidiy hujjatga yaramaydi dedi. Ha? Yolg'on, yolg'on. Unday degani yo'q. Hujjatga yaramaydi degan paytda shu oyatlarni zavohir dedi. Zavohir degani ehtimoli bor bo'lgan dalillar dedi-ku. Shu oyatlarni deb Buxoriy keltirgan oyatlarni zavohir dedi deyapti. Boshqa oyatlarni ham aytyapti zavohir deb bu kishi. Faqat o'zlarining mazhablaridagi uch xil yo'nalishdagi o'zlariga muxolif bo'lgan ikkita yo'nalishga aytyapti u kishi. Yani hozir darsimizni oxirigacha nas desak ehtimoli yo'q bo'lgan dalil, zohir deganimizda ehtimoli bor bo'lgan dalil deb tushunarli bo'lish uchun aytib o'tib ketamiz qisqacha. E'tibor berdinglarmi? Tan olganiga qaranglar, tan oldi endi oxiri. Qisqacha aytarkanlar endi. Darsimizni oxirigacha zohir
ehtimoli bor dalillar, nas ehtimoli yo'q bo'lgan dalillar deb aytib turamiz qisqacha deb. Nima bo'ldi Yusuf Davron? Nima bo'ldi? Shuncha gapni nima keragi bor endi? Oxiri tan oldingiz mana. Qaytaraylik shu gapni. Boshida nima deyatuvdi? Zohir bo'ldi, kitob usundan hammasi deyatuvdi. Endi ikkiga bo'ldi o'zi. Shu oyatlarni zavohir dedi. Zavohir degani ehtimoli bor bo'lgan dalillar dedikmi? Yani hozir darsimizda oxirgacha nas desak ehtimoli yo'q bo'lgan dalil, zohir deganimizda ehtimoli bor bo'lgan dalil deb tushunarli bo'lish uchun aytib o'tib ketamiz qisqacha. Nima bo'ldi endi Yusuf Davron? Qisqacha aytib o'tib ketyapsiz-da, ya'ni Abror aytmadi bu gapni. Men aytdim demoqchimisiz? Nima qilaylik endi? Davom etaylikmi yo yetadimi shu endi bu qadar vaziyatga tushish? Nima bo'ldi endi? Zohir bilan nas bor ekan-ku. Demak, bu fanning ichiga kirmasdan turib, usul bilan odamlarni chalg'itayotgan ekanmisiz? Shuna deb turaylik, sekin aytyapti. O'zi tushunib qoldi. Iye, bu gapni Abror aytuvdi-ku. Hozircha aytib turaylik, qisqacha deb jumlani sekin aylantirib o'tib ketdi. Yana bitta qaytaraylik birodarlar, yanada odamlarga zehniyatiga o'tursin. Yusuf Davron yolg'on gapirgan edi. Yusuf Davron yolg'on gapirganligini mana bu joyda tan oldi. Desak ehtimoli yo'q bo'lgan dalil zohir dedikmi? Yani hozir omiriy hujjatga yaramaydi dedi. Ha? Hujjatga yaramaydi degan paytda shu oyatlarni zavohir dedi. Zavohir degani ehtimoli bor bo'lgan dalillar dedikmi? Zavohir deganda ehtimoli bor dalillar dedikmi? Dedik, biz dedik. Siz demadingiz Yusuf Davron. Endi aytdingiz mana. Mana tan oldingiz. Yani hozir darsimizda oxirgacha nas desak ehtimoli yo'q bo'lgan dalil, zohir deganimizda ehtimoli bor bo'lgan dalil deb tushunarli bo'lish uchun aytib o'tib ketamiz qisqacha. Tushundinglar deb o'ylayman. Men nima deb jon kuydirayotdim? Yolg'on gapirmadimmi? Yolg'on gapirmagan ekanmanmi? Zohir degani ehtimoli bor dalillar ekanmi? Demak, Imom Roziy gap haqida gapirayotganda Imom Iji keltirgan dalillar, Imom Juvayniy keltirgan dalillar hammasi zohir haqida ekanmi? Nima bo'ldi endi Yusuf Davron? Bu joyga kelganda 18-minutda 18:48da shuna deb turaylik endi deyapsiz. Uni biz deb turgan edik boshidayoq. Lekin istilohdagi daqiq ma'nosi nima? Abror Muxtor da'vo qilgan ma'nolar o'zi zohir degan ma'nosi qayerdan olgan? Bularni inshaalloh keyingi darsimizda batafsil rad beramiz. Lekin hozir tushunarli bo'lishi uchun ko'pchilikka nas ehtimoli yo'q dalil, zohir ehtimoli bor dalil deb ketaveramiz. Mashaalloh. Nima bunaqa deb ketyapsiz endi? Men qattan topganligim, qattan olib gapirganligim u masala mavzuni chalg'itish uchun kerak bo'ladi-da endi. Men zohir haqida bu masalalarni Yusuf Davron ko'targan zahoti eshitiboq jonli muloqotga chiqib gapirganman. Va o'sha joyda albatta zohir haqida dalil keltirganimda zohir va nas haqida internetdan qidirib topganimni muboshoratan gapirganman o'sha zahoti. Lekin u gap, birodarlar, o'sha gapni hozir keyin keltiraman. Aslida u qattan topganini, meni qattan topganim emas. Gap aslida to'g'ri ekanmi? Boshqa kitoblarda ham zohirni ehtimoli bor dalillar deyilar ekanmi? Deyilar ekan, ya'ni. O'zi asli shu kifoya qiladi aslida. Asli tagini surishtirsak kifoya qiladi. Yusuf Davron 100% tan olyapti. Boshida zohir deganda mutlaq kitobi sunnat deb ketuvdi. Hozir kelib, kelinglar iltimos, zohir deganda ehtimoli bor dalillarni tushunaylik, nas deganda ehtimoli yo'q dalillar tushunaylik deyapti. Uni mana aytdim boshida. Mana shuni tan oldira olmasdan tilimdan tuk chiqdi ya'ni. Yana qaytarib ozgina eshitaylik. Shogirdlardan biri kirdi, Abu Ja'far. Eshting Abu Ja'far, insof bilan. Mana aytayotgan gapimni tan olganligini eshting. Istilohdagi daqiq ma'nosi nima? Abror Muxtor da'vo qilgan ma'nolar o'zi zavohir degan ma'nosi qayerdan olgan? Bularni inshaalloh keyingi darsimizda batafsil rad beramiz. Lekin hozir tushunarli bo'lishi uchun ko'pchilikka nas ehtimoli yo'q dalil, zohir ehtimoli bor dalil deb ketaveramiz. Hozir shu yerda mana ko'rdingizmi Abu Ja'far? Zohir bilan nasni farqi bor ekan.
Yusuf Davron alhamdulillahi robbil alamin bizdan ozgina dars oldi hozir. Ya'ni tan oldi. Haqiqatda farqi bor ekan. Abu Ja'far, insof qiling. Allohdan qo'rqing. Mujassimalikka qarab ketyapsiz. Shaxtam qadamlar bilan. Ana shu oyatlarni zohir oyat deb aytdi. Omidi. Zohir ehtimoli bor bo'lgan oyat edi. Endi nima dedi? Zohir ehtimoli bor bo'lgan oyat edi. Demak, to'g'ri ekan. Biz noto'g'ri narsani o'rtaga tashlamayapmiz. Biz noto'g'ri e'tiroz bildirmayapmiz. Yusuf Davron mana shu joyda asli o'sha kunlari men tushunadigan tilda menga aytdi. Men tan oldim, gap yo'q. Abror aka, men bilmayapman. Zohir bilan nasni orasida farq bor ekan degan majoziy ma'noda menga ishoratan gapirdi buni. Lekin atrofidagi odamlarga buni tan ololmayapti. O'ylab ko'ring. Va kana Allohu samian basira. Yoki ayn omidi keltirgan oyat innalloha samiun alim. Alloh eshituvchi, biluvchi deyapti. Ikkinchi oyatda innani ma'kuma asma'u va ara. Men sizlar bilan birgaman, eshitaman, ko'raman dedi. Shu dalil, ehtimoli bor bo'lgan dalilmi? Bu joydagi ehtimol masalasi birodarlar, hali aytganimiz. Ya'ni avval aytganimizdek, ash'ariylar ichida Allohning eshitish va ko'rish sifatlari nafsiy sifatlardan va u eshitish masmuotlarga, ko'rish mar'iyotlarga tegishli masalada ixtiloflar bor. Bu masalalarning ehtimollarida Allohning ko'rish va eshitish masalasi ma'dumni ko'radimi yoki paydo bo'lgandan keyin ko'rinadimi? Paydo bo'lmagan paytida Allohning ko'rish sifati azalimidi, nafsida qoyimmidi? Eshitish o'zining nafsida qoyimmidi, keyin ko'rindimi? Azali bor edi-yu, keyin paydo bo'lgandan keyin bizga ko'rindimi? Yoki ko'rish masalasi, bu ixtiloflar bu. Bu ixtiloflar ash'ariylarning ichida o'zi bor ixtilof. Mu'tazilalarga qarshi mujodalalarda chiqqan usuldan chiqqan masalalar. Buni siz Imom Buxoriyning orqalariga berkinib olib, qani bitta ehtimol deyishlik bilan qutula olmaysiz Yusuf Davron. Ya'ni Allohni eshituvchi ekanligiga dalolat qilishi ham mumkin, qilmasligi ham mumkin deb ehtimol bor bo'lgan dalilmi shu? Ehtimol haqida yana atrofdagi birodarlarimizni fikrini chalg'itayapti. Eshitadi yoki eshitmaydi degan ehtimol yo'q bu yerda. Eshitishligini sobit qiladi. Alloh subhanahu va taoloning ko'rishligini sobit qiladi ash'ariylar. Buni bilasiz-ku. Bu joydagi ehtimol umuman boshqa ehtimollar. Boshqa ehtimol Allohning ko'rishligi yoki eshitishligi masmuotga taalluqlimi yoki taalluqli emasmi? Mana bu masalalardagi ixtilof bor u. Bu masalalar ya'ni boshidan oxirigacha batafsil o'rganib chiqmagunga qadar bu masalalarni nima ehtimol haqida gap ketayotganligini bila olmaysiz. Yusuf Davron bila olmayapti, atrofidagilar qattan biladi uni. Allohga eshitishni sifatini isbot qilishdan boshqa, ilm sifatini isbot qilishdan boshqa yoki ko'rish sifatini isbot qilishdan boshqa nima ma'no bor bu yerda? Ilm sifatini aralashtirmang Yusuf Davron. Ilm sifati to'g'risida bunaqa ixtilof yo'q. Ilm sifati Alloh subhanahu va taologa tirik, hay sifati, mutakallim sifati masalalari alohida mavzu. Sam va basar kalimalari bor. Ikkita sifat. O'sha Alloh taoloning eshituvchi va ko'ruvchi sifati to'g'risida ash'ariylarning ichida alohida fasl bor, bob bor. Bu faslda ancha bahslar, mubohasalar, munozaralar bo'lgan. Mazhablar 2-3 ga bo'lingan ash'ariyning ichida. O'shaning uchun bunga to'xtalyapti Omodiy. Omidiy. Ya'ni lekin buni Imom Buxoriyning innalloha samiun basir oyatini keltirishliklariga qarshi Omidiy bu gapni gapiryapti deyishligingiz to'g'ri emas. Buxoriyning orqalariga berkinmang. Boshqacha ibora bilan aytganda, bu zohir emas, bu nas. Allohni eshituvchi ekanligini isbot qilishda nas bo'lgan dalil. Allohni ko'ruvchi ekanligini isbot qilishdan nas bo'lgan dalil, ehtimoli yo'q. Masmuotlarga tegishlikmi yoki masmuotlarga tegishli emasmi? Qat'iy qaysi birini ayta olasiz Yusuf Davron? Sizga savol, mana shu masalani siz nas deyapsiz. Tamomda, masalan, mana nas deb Maturidiylar buni nas deyishi mumkin, boshqa mazhablar ash'ariylarning ichida ham buni nas deyishi mumkin. Omidiy taraf bo'lib aytayim, men Omidiy aytayaptiki, bu nas emas, zohir deyapti. Zohir deganda nima nazarda tutyapti?
bu eshitishligi nimaga taalluqli? Masmuotlarga taalluqlimi? Eshitiladigan narsalar paydo bo'lgandan keyin eshitish sifatiga taalluqlimi yoki paydo bo'lmagandami degan biroz mujodala mubohasasi bor buni. Mana bu ehtimol bor. Allohning eshitishligini inkor qilmaydi Omidiy. Allohning ko'rishligini inkor qilmaydi Omidiy. Shu ehtimoli yo'q bo'lgan dalilga nimani ishlatyapti? Zavohir kalimasini ishlatyapti. Zavohir kalimasini ishlatyapti. Yo'q, bu haqiqatda zavohir, nasmas. Buni boshqa ehtimoli bor bo'lsa, zikr qil, qaysi ehtimollari bor? Aytdim mana ehtimollarini. Yusuf Davron qaytadan bir kitob ko'ring. Boshqa nima ehtimol bor? Bandani ko'rishga o'xshash ko'rish mumkin degan ehtimol bor. O'sha uchun zohir bo'ladi demoqchi bo'lsangiz, bu ehtimol hamma Alloh taologa sifat isbot qilayotgan dalillarning hammasida bor. O'shaning uchun aytayapti Omidiy. O'shaning uchun lafziy dalillarni zohir dalil, zohir deb aytishligiga sabab shu turtki. Boshqa narsalarda, masalan, boshqa sifatlarda ham bandalarga o'xshash sifatlar zikr qilinsa, shunaqa ehtimollar bor deyish sifatlari bor. Bu masmuot, mubsirot, mar'iyatlarga tegishli masalalardan tashqari bu ehtimol ham bor. To'g'ri, bunga raddiya berishingiz mumkin, ya'ni salaf ummat ichida buni qabul qilmaslik yoki ash'arilarning ichida o'zi Omidiyning bu gaplarini qabul qilmasligi, Maturidiylar buni qabul qilmasligi haqida alohida gaplar bor. Nimaga buni aynan shu o'zini ushlab olib, Ash'ariylarning hammasiga buni nisbat beryapsiz? To'g'ri emas. Bandaniki o'xshab qolish bo'lgan ehtimol bor desangiz, har qanday Allohga sifat isbot qilayotgan dalillar hammasida bor. Demak, hamma dalilni zohir deyishga to'g'ri keladi. Demak, birinchidan bu nas. Bu joyda yana o'zlari tan olyaptilar. Hammasini zohir deb aytyapti-ku bular. Bularning nazdida yaqinni ifoda qiladigan matn yo'q dedi deb yuqorida aytdi-da, hozir bu joyda unaqa demayapti, bu nas deyapti. Omidiy shuni aytyapti. Omidiy Imom Roziyning fikrlarini qo'llab-quvvatlayapti. Xullas birodarlar, menimcha suhbatimizni eshitib turgan birodarlarimiz mavzuni cho'zishimizga ehtiyoj yo'q. Ko'pchilik tushunib ko'rib turibdi. Yo'q deb o'ylayman. Vaziyat oydinlashdi. Umumiy ma'noda mavzu chuqur mavzu edi o'zi aslida. Bu chuqur, juda ko'pchilikni fikrini chalg'itishi mumkin bo'lgan masala. Kalom ilmini qaytadan jonlantirishlikni talab qiladigan masala edi. Bu masalani nima uchun qo'zg'adinglar degan savolga javob bermadi. Zohir kalimasini kitobi sunnat deb tarjima qilganligida xiyonat qilding degan gapim to'g'ri chiqdi. Mana oxiri kelib u aytdi, haqiqatda zohir ehtimoli bor oyatlar, nas ehtimoli yo'q oyatlar dedi. Bu yetadi endi. Hamma bu masalalarni tushunib bildi. Shu masalalarni birodarlar kengroq tarqatinglar. Yusuf Davronning atrofida uning bunaqangi so'z o'yinlariga aldanib turgan ular ham bizni dindosh birodarlarimiz, aqidalarini ehtiyot qilsinlar. Demak, degan bundan shu masala kelib chiqadi degan gaplariga yaxshilab ahamiyat bersinlar. Uni Yusuf Davrondan emas, boshqa chuqur ilmi bor odamlardan so'rab surishtirib olsinlar. Yusuf Davron inshaalloh robbil alamin mana bu suhbatda asl yolg'on gapirganingiz fosh bo'ldi. Endi bizni Qur'on o'qiganimizdagi xatolarimiz, masalalarda ismlarni noto'g'ri o'qib qo'yganligimiz, bu masalalar yana qaytib aytamiz, musulmonlarning aqidasini buzmaydi inshaalloh robbil alamin. Xatolarimizni aytgan odamga Alloh ulkan ajrlar bersin, mukofotlar bersin. Uni to'g'rilaymiz, inson xatodan xoli emas. Lekin Yusuf Davron birodarim, qilayotgan ishingiz o'ta xatarli ish, buni o'zingiz tan oldingiz. Tan olishligingizni e'tirof qilmayapsiz xolos. Gapingizda, jumlangizda zohirni bir necha xil ma'nosi bor oyatlar haqida gapirilganligini tan oldingiz. Bir necha xil ma'nosi borligini tan oldingiz. Demak, kitobi sunnatni mutlaqo aqidada ular dalil qilmaydi degan keltirgan dalillaringiz mutlaqo hammasi suvga tushdi. O'shdi ya'ni. Bundan buyog'iga endi fiqhdan, namoz, niyoz, raqoyiqlar, ummatga zarur bo'lgan bayga tegishli masalalar,
Şunaqa məsələlərdə ümmətke manfaatingiz yetsin. Biz özümüz imkaniyyətimiz bar miqdarda ümmətini agahlantırdik. İnşallah bunu manfaati bar deyib. Oylayımız qalbimizda zərrəcə nimadir manfaat közləş yox. Allah acrimizi beredi degen umidimiz bar. Hatta kəmçiliklərimizni bizge aytgan adamlar, samimi aytgan adamlar bizni dostlarımız qabul qilamiz. Lekin trolling qilib ilmiy suhbatga haqoratlar bilan javob beradigan odamlarga o'ziga yarasha javobini berib kelyapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Shu kungacha trollarning birortasi hali muvaffaqiyat qozongani yo'q. Kesishdi, bizni suhbatimizni ipidan ignasigacha eshitib, hali u yoqdan, hali bu yoqdan kesib uslub, shu uslub o'zi harakat qilishganida, lekin baribir oxir oqibat haq zohir bo'lib turibdi. Bu soatlarda bizlarga vaqt ajratib suhbatimizni eshitganinglar uchun Haq subhanahu va taolo ulkan ajrlar bersin. Ba'zi onaxonlar farzandlari haqida duo talab qilishgan, farzand talab ba'zi birodarlarimiz ham duo talab qilishgan, ilm talabida yurgan birodarlarimiz, qarzga tushib qolgan birodarlarimiz, safarda yurgan birodarlarimiz, barcha islom ummati qalbdagi ezgu niyatlariga Alloh subhanahu va taolo afzalini bersin. Bu Sharqiy Turkistondagi musulmon birodarlarimizga Alloh taolo najot, nusrat bersin. Suriyada, Iroqda, Turkiyada, Libiyada va dunyoning barcha joylarida mazlum bo'lib turgan musulmonlarimizga Haq subhanahu va taolo o'zi nusrat bersin. Bizlarni o'zining haq yo'lida qadamlarimizni sobit qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي